Aqchash to'g'riliq bekchiq so'rdinglar do'stlar. Asli bu tiyim to'g'riliq to'xtalg'im yo'qdi. Chunki chach oqib ketgandan keyin buni asli keltirmak bek tas. Asosan asli kelmaydi. Kelgandimi bek oz bir qismi, shu oz bir qisminikimi unum bek tuvan ham bek asta. Ham bu xalqaro izchil tajriba bilan ishlab kelayotgan, lekin yaxshi natijalarga erishamayotgan masalalarningki birisi. Ya'ni chachni bo'yashdan boshqa tabiiy usullar orqali oqib ketgan chachni asli qaytarish. Shunday bo'lsa-mu, bu videomda mishniki bir qancha sabablar va hamda diqqat qilish tegishli nuqtalar va shularni debray hech bo'lmasa baldur oqib ketishniki yoki oqib bo'lgandan keyin texim ko'payib ketishniki oldini olish foydasi bor. Ya'ni buniki mana 4 cho'ng sabab do'stlar. Birinchisi ishimizning cho'ng'ayishiga erishib qora pigment ishlab chiqarish iqtidoriniki tuvalliganlikdan. Bu bir tabiatningki tabiiy bir qonuniyati. İkincisi olsa şu irsiyat sebebinden, yani çoğunlanmıştak ahval olsa irsiyat qilish sebebinden baldur oqib ketadi. Üçüncüsü şu çaçqa ozuqliq yetishmaganlikdan. Yani oqsil, vitamin B ailesidagilar, tömür, sinek, andan gu deb bir modda va kobalit deb. Bu sizlarga nisbatan bir yangi hukm. Mush moddaning kam bo'lganligidan mush baldur oqib ketadigan yoki oqib bo'lgandan keyin bekishni ko'payib ketadigan masalalarni keltirib chiqardi. Dördüncüsü olsam davamlı bisim astida yaşaş. Yani turmuş bismi, xizmat bismi degandek har xil bisimlar sebebinden to'xtamay jiddiylashidigan, tashvishlanadigan yoki achchiqlanadigan, undan boshqa turmush ritmining qalaymiqan bo'lishidan, ya'ni kech-kechlab uxlamaydigan, tamak, aroqlarni ko'plab chekib ichadigan yoki telefon bekchiq o'ynaydigan degandek. Andan yana shu kallasini bekchiq ishlatadigan, andan degan noshta qilmaydigan do'stlarimiz bir qadar ko'p. Hem de muş sebeplerinin içinde dostlar birden bir muş asli keliş imkaniyeti bağını muş bisim yoki turmuş ritmimizdeki qalayimqan bo'lishdan muş sebepten kirgan aqlab qalsa muş turmuş ritmimizni o'ngshash yoki bisimning qutulush mushtaq ahvollar ostida asli keltirish imkoniyati bor. Lekin boshqa sabablardan kirgan aq bo'lsa bek tas asosan asli kelmaydi. Mening bu yer demoqchi o'g'lim do'stlar, bu chachdagi aq mush ba'zi bir ig'ir kasallarga o'xshaydi, mayiti. Bu bo'lgandan keyin buni asli keltirmak bek tez. Shunga bu bo'lishdan burun shunga diqqat qilinglar. Bu bo'lgandan keyin boshqa turmay. Undan boshqa bu videoda oqchash to'g'riliq so'zlagandan keyin cho'qim qor kunjutni so'raysizlarmish, foyda qildi deganda foyda qilamdi deb. Amaliyotda bu chach oqib bo'lgandan keyin mayli qanday yemeklik bo'lsin, yemeklik orqali asli keltirish imkoniyati bekli tuvan. Asosan kelmaydi. Lekin bu qor kunjut bo'lsa haqiqatan chachga foyda qilgan ozuqliq moddalar ko'p bo'lgan, mo'l bo'lgan yemeklikninki birisi. Hamma do'stlar bildi, men hech qanday narsani sababsiz foyda qildi demayman. Budak videolarımda qor kunjutninki tajribasini ishlab, shunday tarkibidagi narsalar bilan tafsiliy qilib deb berman. Bu haqiqatan shu chechanlar chub ketib qolgan bo'lsa yoki bak jonsiz bo'lsa yoki baldur oqib ketishniki. Oqib bo'lgandan keyin asliga keltirishga emas, baldur oqib ketishga foydasi bor. Undan boshqa chechiga haqiqiy ko'ngil bildigan do'stlar bo'lib qolsa, mening bir tavsiyam kavning urg'uni yapasanglar bo'ldi. Normal holatda bo'lsa gazir qilib qo'rib yoki o'zinglar bildigan pishirib yeydigan usullar bo'lsa, normal holatda pat-pat kavning urg'uni yapasanglarmi bek foydasi bor. Undan boshqa chach bo'yash to'g'riliq so'raysizlar qachon. Bu chach bo'ygan vaqtinglarda normal yilga 2 qitimdan 3 qitim yaxshi bo'lgan chach bo'yoqlarini ilib bo'yab bersanglar bek ansirgidek ish emas do'stlar. Budak videolarimdan tortib qor kunjutning tajribasini ishlab bergach, chach bo'yiqini qanday tanlaymiz degan o'ytib qo'yman. Shunga menga o'xshash yaxshi mazmunlarni chiqariq do'stlarga avatib qo'yinglar, yurak berib saqlayinglar. Undan boshqa qatmagan do'stlar bo'lsa qaytib olinglar. Bu da mazmunlarni deb bergan vaqtimda topolmay qolasizlar do'stlar.